Ketdimi? Bosaver, bosaver. Bo'ldi. Uyal. Mana. Teshigini ko'rsat. Teshildi. Balonimiz срок i tugagan. Уже xizmatini qilib bo'lgan. Ba'zi joylarda eski balonni, срок i tugagan balonni ham yaxshilab kraskalab foydalanishayotganlarni eshitganmiz. Do'stlar, Teshik holati bilan. mana shunaqangi срок i tugagan balonlarni yechadigan bo'lsak, mana shunday test tashlash maslahatini beramiz. Bo'ldi, металлолом ga topshiriladi bundan keyin. Ba'zi joylarda foydalanishyapti. Ehtiyot bo'lamiz do'stlar mana shu narsalardan. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Kerak joyga jo'natib qo'yamiz.